Ko'pgina 29-chi masala yechimi. Olmuş metr kenglikda daryoni kechib o'tishda deyapti demak. Daryoning kengligi 60 metr. Bu kengligi 60 metr ekan demak. Yozib qo'yamiz. Kengligi L teng 60 metr. Kengligi daryoni kechib o'tishda. Bu mana shu chiziqni chizib olamiz. Xo'p, oqim tezligi bor ekan. Oqim tezligini o'zimiz belgilab olamiz. Demak, bu oqim tezligi o'ng tarafga yo'nalgan bo'lsin. Bizning qayiqchimiz motorli qayig'ini mana shu nuqtadan boshlagan bo'lsin demak. Mana shu nuqtadan motorligi harakatlanishdan boshlagan bu shart bo'yicha oqim bo'yicha 80 metr pastda joylashgan. Oqim bo'yicha 80 metr pastda, demak, o'ng tarafga qarab siljigan shu chiziq bo'yicha. 80 metr demak. Mana bu masofani degan bo'lsak, demak, shu uzunligimiz 80 metr ekan, mana bu uzunligimiz S teng 80 metr ekan. Xo'p, demak, mana shu o'q bo'ylab harakatlangan motorli qayiqchi, mana shu o'q bo'ylab harakatlangan motorli qayiqchining mana bu S masofa, mana bu L masofaligi ma'lum bo'ldi. Endi natija va tezligining yo'nalishi shu o'q bo'ylab yo'nalgan. Natija va tezlik. Bu oqim yo'nalishi o'ng tarafga va qayiq yo'nalishi qaysi tarafga yo'nalgan va u tezliklarning natijasi esa shu yo'nalishda bo'ladi. Ya'ni yo'l yo'nalishida natija va tezlik yo'nalishi bo'ladi. Natija va tezlik yo'nalishi shu tarafga qaragan, demak, shu chiziq bo'yicha yo'nalgan bo'lar ekan. Bu yerda. Mana shu yo'nalishda qayiqning o'zining tezligi bor. Qayiqning suvga nisbatan tezligi. Bu demak, bu qayiq tezligi, bu esa bu natijaviy tezlik. Natijaviy tezlik, mana bu yerda esa bu oqim tezligi. Hozir mana bu yerdan kattaroq chizamiz. Kattaroq qilib, demak, dastlabki holatda yo'nalish shu bo'ladigan bo'lsa, oqim yo'nalishi mana bu chiziq. Oqim tezligining yo'nalishi bu yo'nalish esa qayiq tezligining yo'nalishi. F qayiq bu tarafga oqim va natijaviy tezligi esa mana bu bo'lgan. Demak, bu natijaviy tezligi bo'lgan. Agarda qayiq tezligini ko'chirib olib ketadigan bo'lsak, vektor jihatdan ko'chirishimiz mumkin albatta tezliklarni. Mana bu yerga ko'chib qoladi. Ya'ni bu qayiq tezligi vektor jihatdan ko'chirildi. Bu holatda agarda mana shu burchakni alfa deb belgilab oladigan bo'lsak, mana bu burchagimiz ham alfa bo'lishi ma'lum. Ya'ni bu yerda mana bu burchak alfaga teng bo'ldi. Desa mana shu tarafga qarab ketdi, mana shu tarafga qarab ketgan. Demak, shu alfaga teng bo'ldi. Endi biz buni kosinuslar teoremasi bo'yicha yozishimiz mumkin. Biror burchak qarshisidagi tomon, demak, v qayiq tezligining kvadrati teng bo'ladi v natijaviy tezlikning kvadrati plus v oqim tezligining kvadrati minus 2 v natijaviy ko'paytirilgan v oqim ko'paytirilgan kosinus alfa. Kosinus alfani qayerdan topamiz deydigan bo'lsak, mana bu 60 metr, bu esa mana bu 60 metr, demak, bu yer ham 60 metr. 60 metrligidan bu yer ham 60 metr bo'ladi. Demak, bu 80 metrligidan, demak, umumiy uzunligimiz
100 metr ekan. 100 metr. Kosinus alfamiz demak yopishgan katetning gipotenuziga nisbat. Demak yozib olamiz. Kosinus alfamizning 80 taqsim 100 metr. Demak bu 0.8 ga teng ekan. Kosinus alfamiz 0.8 ga teng. Demak mana bu yerga yozib qo'yadigan bo'lsak, qayiqning tezligi v natijaviy tezligi emas, bizda 8 metr taqsim sekund, ya'ni qirg'oqqa nisbatan tezligi bu natijaviy tezlik. 8 metr taqsim sekund. Bu oqim tezligi ise 2.6 metr taqsim sekund. Demak 8 ning kvadrati plus 2.6 ning kvadrati minus 2 ko'paytirilgan 8 ko'paytirilgan 2.6 ko'paytirilgan 0.8. Xo'p, shu yerda oqim tezligi 2.6 emas, mana 2.8 ekan. 2.8 ekan, demak 2.8 bu ham 2.8 bo'ladi. Demak shu yig'indimiz 36 ga teng. Bu yerdan va qayiqning kvadrati 36 ga teng bo'ldimi? Demak qayiq tezligi 6 metr taqsim sekund ekan. Ya'ni bu qayiqning tinch suvdagi tezligi, turg'un suvdagi tezligi suvga nisbatan tezligi deyiladi. Bu qayiqning oqimga nisbatan tezligi emas. Oqimga nisbatan tezligi u boshqa narsa bu. Bu demak qayiqning suvga nisbatan tezligi deyilsa, turg'un suvdagi tezligini olishimiz kerak ekan. Qirg'oqqa nisbatan tezligi deyilsa, uning natijaviy tezligi bo'lar ekan. Rahmat.